Mikroto'lqinli pechdan to'g'ri foydalanish bo'yicha 5 qoida. Birinchi qoida: faqat mos keladigan idishlardan foydalaning. Shisha, keramika yoki mikroto'lqinli pechga mo'ljallangan idishlar. Aytgancha, Loretto'da mikroto'lqinli pech xarid qilsangiz, sizga ushbu maxsus idish sovg'a sifatida qo'shib beriladi. Ikkinchi qoida: hech qachon bo'sh pechni yoqmang. Bu sizning pechingizga zarar yetkazishi mumkin. Uchinchi qoida: metall buyumlarni solmang. Folga, qoshiq, oltin naqshli idishlar bu uchqun chiqarib xavf solishi mumkin. To'rtinchi qoida: yopiq idishlarda ovqat isitmang, portlab ketishi mumkin. Va so'nggi 5-qoida esa suyuq ovqatlarni ortiqcha qizitib yubormang. Qaynab chiqib, to'kilib ketishi mumkin. Va yana bir maslahat: mikroto'lqinli pechdan foydalanib bo'lgach, eshigini ozgina ochiq qoldirsangiz, ichidagi noxush hid va namlikni kamaytirib beradi.